Kim ortiqcha so'zlarni tark etsa, unga hikmat beriladi. Kim ortiqcha qarashni tark etsa, unga qalb xushuyi beriladi. Kim ortiqcha taomni tark etsa, unga ibodat lazzati beriladi. Kim ortiqcha kulishni tark etsa, unga haybat beriladi. Kim mazaxni tark etsa, unga baho beriladi. Kim dunyo muhabbatini tark etsa, unga oxirat muhabbati beriladi. Kim boshqalar aybi bilan mashg'ul bo'lishni tark etsa, unga o'z aybini isloh qilish beriladi. Kimning kulgusi ko'paysa, haybati ozayadi. Kimning so'zi ko'paysa, uning xatosi ko'payadi. Kim insonlarni kamsitsa, o'zi ham kamsitiladi. Kim biror narsaga ko'p mashg'ul bo'lsa, shu kasbi bilan taniladi. Kimning kibri havosi ko'paysa, hayosi kamayadi. Kimning hayosi kamaysa, taqvosi kamayadi. Kimning taqvosi kamaysa, qalbi o'ladi.